Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Obunachi yo'q hali. Assalomu alaykum hurmatli bizni kuzatuvchilar, YouTube kuzatuvchilari. Bugun sizlarga uzun platformasida ro'yxatdan o'tish haqida video tayyorladik. Agar uzun platformasi o'zi aslida qanaqangi ishlashini bilmoqchi bo'lsangiz, bundan oldingi videomizni ko'rishni tavsiya qilaman. Mana bu burchakda ham hozir chiqib keladi. Hozirgi videomizda esa faqatgina uzun platformasidan ro'yxatdan o'tish haqida bo'ladi. Qanday masalan boshladik. Birinchi o'rinda xohlagan bir brauzerimizga kiramiz. Biznes uzum deb qidiramiz. Bu yerda seller.uzum.uz sayt kelib chiqadi va ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. O'zbek tili yoki rus tilida ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. O'zbek tilida ismingizni aniq, to'g'ri qilib yozasiz. İkinci oranda ise telefon rakamingizni kiritishingiz kerak. Telefon rakamingiz sizni oldingizda bo'lishi kerak, sababi tasdiqlash kodi yuboriladi. Üçüncü oranda ise Gmail accountingiz, yani elektron pochta manzilingiz kiritiladi. Elektron pochta manzilingizga ham tasdiqlash kodi yuboriladi. Shuning uchun aynan login parolni biladigan Gmailingizni yozing. Agar ro'yxatda o'tganingizdagi login parol esdan chiqqan bo'lsa, yangi ochib bir joyga login parollarni saqlab qo'yishingizni tavsiya etib qolgan bo'lardim, chunki juda ham ko'p narsa Gmailga ham bog'liq. Va keyingi o'rinda tasdiqlash kodi keladi. Telefon raqamingizga yuborilgan tasdiqlash kodi odatda 6 ta raqamdan iborat bo'ladi. Tasdiqlash kodini yozamiz. Tasdiqlash kodi vaqt oralig'i belgilangan, ya'ni 1 daqiqa ichida yozish kerak. Tasdiqlash kodini yozib, davom etish tugmasini bosamiz. Va bizning elektron pochta manzilimizga ham kelgan tasdiqlash kodini yuboramiz, kiritamiz va bizga aynan shaxsiy ma'lumotlarni kirgizish maydoni hosil bo'ladi. Ushbu maydonga shaxsiy ma'lumotlarimizni aynan pasport ma'lumotlarimiz bilan bir xil bo'lgan holatda kiritib chiqamiz. Ismlarni, familiyalarni adashmasdan to'g'ri yozishingizni tavsiya etib qolgan bo'lardim va tug'ilgan kuningiz yoziladi. Bu yerda siz ro'yxatdan o'tgan raqam aynan sizning raqamingiz hisoblanadi va sizdan yana bir qo'shimcha raqam so'raladi, ya'ni yaqin insoningiz ma'lumotlari, ism, familiyasi, otasini ismi so'raladi. Bu aynan sizda topa olmayotgan vaziyatlarda sizga bog'lanish uchun telefon raqamlari kiritiladi, ya'ni qo'shimcha sifatida. Aynan sizda kim ma'lumotlaringiz bo'lsa, qo'shib bemalol yozib qo'yishingiz mumkin. Va 3-chi o'rinda ro'yxatga olish shakli YTT yoki mas'uliyat cheklangan jamiyat yoki shunchaki ish olib boruvchi, ya'ni boshqa bir insonning ish boshqaruvchisi bo'ladigan bo'lsa, uchalasidan bittasini tanlash kerak. Bizda yakka tartibdagi tadbirkor bo'lgani uchun ism, familiya, otasi ismini yozamiz va JSHR raqamlarini yozamiz. Va ro'yxatga o'tgan shaklidagi raqamni kiritamiz, ya'ni bu sizning guvohnomangizning raqami hisoblanadi. JSHR esa pasport, ya'ni ID kartani orqasida aynan bo'ladi. Bu yerda esa aynan siz ro'yxatdan o'tgan hujjatingizni elektron variantini PDF'ini so'raydi. Shu yerda PDF hujjatni yuklab olamiz. PDF hujjat agar sizda elektron variant bo'lmayotgan bo'lsa, burchagidagi QR kod orqali elektron variantini ham yuklab olishingiz mumkin. Elektron variantini yuklab o'tamiz va bizga hisob kitob varaqlari, ya'ni bankdan ochilgan hisob raqamlarimiz kerak bo'ladi. Bu hisob raqamlarda MFO'si, ya'ni qaysi bank ekanligini ko'rsatib beradi MFO'si va bu sizning hisob raqamingiz. Hisob raqamingizda aynan bank ma'lumotnoma sifatida sizga berishadi va hisob raqamining nomi aynan YTT bo'ladigan bo'lsa, yakka tartibdagi tadbirkorda to'liq ism, familiya va otasining ismi hisoblanadi. Bu sizga bankda shot ochayotgan paytingizda ma'lumotnoma ko'rinishida qilib bering desangiz, bitta qog'ozga tayyor qilib berishadi. Ushbu ma'lumotlarni kiritamiz, ya'ni hisob kitob varaqlari. Biz agar siz bir nechta hisob varaqlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bankga iltimos qilsangiz, nechta bo'lsa ochib berishadi, ya'ni 2 ta 3 ta do'kon bo'ladigan bo'lsa, alohida hisob raqamlariga tortib olish uchun bemalol boshqa hisob raqamlarni ham qo'shib olsangiz bo'ladi. Barcha ma'lumotlarni kiritib bo'lganingizdan keyin saqlash tugmasini bosasiz va 2 kunda moderatsiyadan o'tadi va barcha imkoniyatlar siz uchun ochiladi. Videomiz sizga yoqqan bo'lsa like tugmasini bosib o'z izohlaringizni yozib qo'ying va bizning Telegram kanalimiz, YouTube kanallarimizga obuna bo'ling. Mana bu yerda va pastda, ya'ni kommentariyada, video opisaniyasida bizning